Bugun Bahodir Jalolov jang qiladi. Jang vaqti jonli efir qayerdan ko'ramiz degan akalarimiz uchun bomba videorolik tayyorladik. Assalomu alaykum Shunbola TV kanalining aka-ukalari, siz Shunbola TV kanalidasiz. Akalarim shu kichkinagina mehnatimizni qadrlagan holda shu videorolikimizga bir dona like bosib qo'ying. Hal hanuz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Bugun tunda hamyurtimiz Bahodir Jalolov professional boksdagi navbatdagi jangini o'tkazadi. AQShning Oklahoma shtati Talsa shahrida o'tkaziladigan mazkur jangda hamyurtimizga Nigeriyalik Onyere Deverme raqiblik qiladi. Bokschilar kecha vazn o'lchash marosimida ishtirok etishdi. Unga ko'ra Bahodir Jalolov 111 kg, Deverme esa 102 kg vazn ko'rsatdi. Ushbu jang bugun tunda 26 avgustdan 27 avgustga o'tar kechasi Moskva vaqti bilan 1:15 da, O'zbekiston vaqti bilan esa 3:15 dan so'ng boshlanadi. Akalarim yana bir bor ta'kidlab o'taman, bu jangni biz bilan birga jonli efirda ko'rishingiz mumkin. Qanday deysizmi? Buni yo'li juda ham oson. Ekraningizda ko'rib turgan Telegram manzili orqali voting va biz bilan birgalikda hamyurtimiz Bahodir Jalolov jangini jonli efirda tomosha qiling. Telegram gruppamizga o'tish uchun birinchi kommentariyada ham silkani qoldiraman. Shoshiling akalarim, biz bilan birgalikda Bahodir Jalolov jangini jonli efirda mazza qilib tomosha qiling. Aziz va qadrli obunachilar, hamyurtimiz Bahodir Jalolovni jangiga omad tilagan holda videorolikimizni yakunlasak. Agarda sizga videorolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, Bahodir Jalolovni zarbasi kabi bitta moshni like bosib qo'ying. Hali hanuz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Bilamizki sport o'yinlariga qiziqadigan akalarimiz kanalimizda juda ko'p. Sizlar uchun ishonchli omad silkasini kommentariyada qoldirdim. Omad silkasi orqali o'tib bir qancha sport o'yinlaridan pul ishlab oling. Saytga o'tib ro'yxatdan o'ting, hisobingizni xohlagan summaga to'ldiring va sizga va'da qilingan 3 million so'mni qo'lga kiriting. Sorry, I'm sorry. Thank you.
Борис, Москва, Барка, спокойно. Просто кездия, кездия. Спокойно. Подбородок прижат. ششما بخو خوش مستا خوش مستا جگر спокойно потрогай по перчаточкам Ясно, ясно! Аккуратно! Отрыва, отрыва! Отрыва, отрыва!
tortib, tortib, tortib. Yorgitsin. Davay, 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 yaxshi, yaxshi, davay. Yeah.